Şunun üçün hem dayyus Allah'ın en iflas mahluku dedi. Bunu aytamiz, o'sha dayyus kim desa mana ahli oilasini boshqani harom harishdan qizg'inmaydigan odam. Jannat unga harom deyilgan shuning uchun. Chunki u uyda o'zi shunaqa qilgani yetmagandek qizini, xotinini, opasini, singlisini boshqalar qarab unga boshqalar ham u bilan shunaqa ish qilishligiga ham rozi bo'lyapti-ku. Zulm, tajovuzni boshqaga halollab berayotgan odamlar ham xuddi shunday. Qilaver degandek qilib halollab bersa, bu ham eng iflos odamlar deyiladi. Boshqalarda shunga ziynatlaydiganlar, boshqalarga ya'ni. Bularda bunga undagan narsa nima? Rashk kamligi. Rashk deganda biz tortishmaylik. Faqat hali er-xotin o'rtasidagi rashk emas, dinga rashk emas. Aytyapmiz mana salomullar hozirgi kunda Allohning hukmlari poymol bo'lishligi eng oxirgi darajada ularda. Shunga shunchami deylar? Rashk yo'q dinga. Yuragida o'ti yo'q. Rasululloh so'kilinsa rashk qilmaydi. Onalar so'kilinsa rashk qilmaydi. Mana bu seni, demak, senga dalilki dinning asosi rashk. Yuragida odam o't bo'lish ya'ni rashk degani. Kimda agar rashki bo'lmasa yuragida, ya'ni o'ti bo'lmasa, dini yo'q odam. Rashk chunki qalbni qizitadi. Va keyin unga javorihlar qiziydi. Ya'ni o't kiradi-da odamning bunday. Qalbiga o't kirgandan keyin a'zolariga ham o't kiradi. Keyin yomonlik fahshlarni daf qiladi o'zidan ham odam ya'ni. Va rashksizlik bo'lsa, qalbni o'ldiradi. Natijada a'zolar ham o'ladi. Ya'ni qalb o'lgandan keyin a'zolardan ham bir hali o't bo'lmaydi-da. Masalan, gaplarda odamni gapida bunday o't qolmaydi. Ya'ni qiziqligi qolmaydi gapida odamni. Yuragida o't yo'q bo'lganda shunaqa bo'ladi ya'ni yoki hatto harakatida, o'zini tutishligida o't bo'lmaydi yuragida. A'zolar o'ladi chunki qalb o'lganligidan. Xo'p, endi aytmoqchilarki, biz rashk mavzusidan bunga kirib ketdik. Rashk Alloh g'ayur, shuning uchun rashklikni yaxshi ko'radi. Shu mavzudan kirdik bu masalaga. Shuning uchun ham gunohlar, ma'siyatlarda tasavvur qilingki, kishiga bu narsa yuqoridagi sifatlarni aksini keltirib chiqarishdan boshqa yomonligi bo'lmasa ham, shu sifatlar bilan sifatlanishlikni man qilishlikdan boshqa yomonligi bo'lmasa ham, shuni o'zi jazolikka yetardi. Aytmoqchiki, tasavvur qiling, gunohingizga jazo berilmasa ham, faqat sizdan mana maqtovlik sifatlar olib qo'yildi, o'sha gunoh qilsangiz, to'g'rimi? Masalan, baxillik qilsangiz, karim sifat olib qo'yiladi sizdan. Uyatsizlik qilsangiz, hayi sifat olib qo'yiladi sizdan. Shu jazo ham kifoya aslida, deyapti odamga. Chunki Alloh yaxshi ko'rmaydi-ki uni. O'shan o'zi ham insonga kifoya bo'ladi. Endi uni ustiga Alloh qancha jazolar belgiladi yana o'sha gunohlarga. Masalan, uyatsizlikka, boshqaga. Chunki insonda xayol vasvasaga aylanadi. Ya'ni gunoh qanday bo'lish, paydo bo'lishini tushuntiryapti. Gunoh qanday paydo bo'ladi? Birinchi gunoh xayolga keladi, to'g'rimi? Unda bir xayolga kelib o'tib ketgandan keyin xayol uni ushlab qoladi-da, xayolda u aylanib vasvasaga aylanadi. Vasvasa degani odamni qo'ymaydi keyin. Qil qil deb ichidan haligi gunohni shunaqangi bir qilishlikka buyruq kelaveradi. Vasvasa endi borib irodaga aylanadi, ha bo'ldi qilaman deydi keyin. Qarang mana gunoh yaralyapti-da mana, paydo bo'lyapti. Iroda keyin kuchayadi-kuchayadi-da azmi qarorga aylanadi. Ya'ni istakda u iroda, istakdan keyin bo'ldi mana deb kirisha boshlaydi odam azmi qaror bilan. Keyin fe'lga aylanadi. Ya'ni voqelikka o'sha gunoh. Keyin fe'lga aylangandan keyin ham qilaveradi-yu odam. Keyin bu odamga lozim bir sifat, unga o'rnashib qolgan bir ko'rinishga aylanib qoladi. Ya'ni o'rganib qoladi keyin. Bir ikki marta qilgandan keyin lozim bir sifatga aylanib qoladi unga. Ana shu paytda keyin bu sifatdan, bu gunohdan chiqib ketish qiyin bo'lib qoladi. Xuddiki kishiga o'zida qoyim bo'lgan sifatlardan chiqish qiyin bo'lib qolganidek. Ya'ni aytmoqchiki, masalan, bir inson tug'ma bir asabiyroq. To'g'rilash qiyin-ku bu narsani. Ana shunga o'xshab odam ham gunoh qilaversa, tug'ma sifatdek unga gunoh yopishib qoladi. Keyin undan o'chiqishi qiyin bo'lib ketadi. Xuddiki tug'ma sifatini to'g'rilash qiyin bo'lgandek. Hamma otasi nervini, shuning uchun bolasi nervini deydi-yu ba'zilarni. Ana shunga o'xshab odam gunoh qilaversa, gunoh unga lozim sifatga aylanib qoladi. Masalan, nashavandlar, aroqxo'rlar mana, yoki o'sha fohishabozlar mana qarasangiz, mana o'rganib qolgandan keyin uni tark qila olmaydi. Yoki mana qo'shiq. Odam o'rganib qolsa, keyin uni tark qila olmaydi. Yoki oddiy bitta kino qarasangiz, 10 marta ko'rsangiz bo'ldi endi, ko'rishingiz kerak oxirgacha kelgan. Tark qila olmaysiz. Illo Alloh yordam berib, nimalardir qilib odam chiqib ketishi kerak bo'ladi. Juda qiyinchilikka uchraydi. Ana shu uchun hozir gunohni bunday paydo bo'lish tomirini olib keldi. Eng oson vaqti shuni biling, gunohkor bo'lishni istamasangiz. Gunoh xayol payti eng osoni. Xotira dedi-yu, xotira deganda xayolga keldi. Ana shu paytda bir minut o'ylay, hech masam o'ylab mazza qilay deydi-yu odam.
Yo, bo'ldi, qo'lga tushasiz. Vasvasaga aylanadi. Vasvasadan keyin irodaga aylanadi, keyin qasd, keyin qilasiz, keyin davom ettirasiz, keyin bo'ldi, o'pishdi. Odam doim sifatiga ham qoladi. Eng oson vaqti o'sha vasvas shundoq kelganda, ey, borib daf qilib olsangiz, ko'rmagin deb ketadi odam. Hammasi esdan chiqib ketadi. Ana unda deyapti-ki, mana odamga chiqishligi qiyin bo'ladi bunaqa sifatdan. Chunki o'zida turib qolgan sifatga aylanadi. Buni doim masalan biz oddiy bir uy jihozlarini tozalashdan misol keltiramiz-ku. Masalan, mana hammom oshxonalarda bunday yopishib qolgan chang narsalar bunday yuvib turilsa, u yuqoridagidek qat-qat bo'lib ketmaydi, tozalash qiyin bo'ladi. Lekin agar bir oy qo'yib qo'yilsa, endi bo'ldi, bir oy tozalash kerak keyin. Nafs ham shunaqa narsada, qalb ham. Shundoq kelgandan yuvib yuborsa, tez ketadi odamdan. Ha, endi agar 10 kun qaramay qo'ying, bo'ldi, endi uni qalb tozalashsiz qiyin bo'lib ketadi. Ha, endi hozir o'z insob bilan ayting mana bizda. Televizorlar ko'riladi, televizorda har xil qo'shiqlar qo'yadi, kinolar bo'ladi, yarim yalang'ochlar va har xil shirk kufr gaplar, dunyoga targ'ib odamlarni, maishatga targ'ib. Oxirgi marta qachon tozalanganimni bo'lsa qalbni bilib bo'lmaydi. Qanaq qilib bu odamlar endi bu haqni tushunadi. Ana shu rona degani, rona ala qulubihim makanex bu. Kasb qilgan ishlar qalbni qamrab oldi degani. Endi bunaqangi odamlarning ko'pchiligi u gunohni qabih sanamay qolishlikka ham kifoyalanmaydi. Ya'ni yuqorida aytdik-ku, qilaversang, qilaversang oxir keyin qabih sanamay qolasan dedik-ku gunohni. Ya'ni yomon sanamay qoladi odam. Oddiy sanab qoladi. Bu bilan to'xtasa ham qani edi deyapti. Yo'q, nima qiladi? O'sha fahshlar, zulmlarni boshqalarga ham uni maqtab, boshqalarga ham zinatlab yurib, boshqalarni ham shunga chaqirib, targ'ib qilib yotadi qarasang. Va shuni hosil qilishga boshqalarni harakatlantirib yotadi. Ko'ryapsizmi? O'ta ketgan pastkash darajani shu. Masalan, o'zi gunohni gunoh sanamay qo'ygan yetmagandek, uni yaxshi deb turib, odamlarni unga chaqira boshlaydi deb. Buni bir misoli masalan oddiy jamiyatda hayotdan qarasangiz, yuqorida aytilgandek, ha, deydi, tahorat namoz qilib, deydi, tozakor bo'lib qolsanmi, maishat qilib, deydi, yoshligingni yashasang bo'lmaydimi, deb u oddiy sanagan yetmagandek boshqalarni ham chaqirib yotadi-yu. Fahsh hayotga, aroqxo'rlikka, najavandlikka, boshqa narsalarga. Yoki katta-katta bir siyosiy o'rinlarda munosabat tahlil qilsangiz bo'ladi. Dubayda amiri Ibn Zayd Amerikaga yozyapti, qarang. Amerikada Ikhvon Muslimin jamoati terroristik tashkilot emas hisoblanadi. Endi hozir kirgizdimi yo'q bilmayman, shu paytgacha shunaqa edi, ya'ni oddiy siyosiy bir tashkilot, ruxsatdan o'tgan, ya'ni. Nima deyapti, qarang, o'zi kurashib yotdi shu paytgacha u Dubayda amiri. Amerikaga yozyapti, men dedi Trampdan iltimos qilaman, deyapti. Ana shu Ikhvon Muslimin jamoatini terroristik tashkilotlar safiga qo'shishlaringni, deyapti, qarang. Unga nima bo'lmasan bu narsa? Ha, hozir nuqoyim aytgandek, urushib dinga shu darajaga borganki, hatto boshqani ham qiziqtiradi, urushsin ham deydi, keldiyman. Bu o'sha eng yuqori darajasi, tubanlikdi. Lekin past darajasi desak to'g'riroq bo'ladi, ya'ni eng past darajasi. Mana aytayaptilarki, vaqtat ufu fil qalbi jiddan, qalbda juda zaiflashib ketadi gohida, aliga rashk gunohga nisbatan nafrat odamda. Shu darajadaki, shundan keyin o'zi qabihni qabih sanamay qo'yadi. Ya'ni yomon yomon hisoblamay qo'yadi hech qachon. Bu narsa ham asl hadisda aytilganda, la ya'rifu ma'rufan va la yunkiru munkaron deganlar. Qalb shu darajaga boradiki, gohida yaxshilikni yaxshilik demay qo'yadi, yomonlikni yomonlik demay qo'yadi. To'ntarilgan ko'zaday deganlar. Ya'ni to'ntarilgan qozonning ustiga solsangiz hech narsa kirmaydi ichiga. Ana shunday bo'lib qalbi ham odamni yaxshilik kirmaydigan bo'lib to'ntarilib qoladi. O'zidan ham, boshqadan ham. Ya'ni yaxshilikni ko'rmaydi u. O'zidan ham, boshqadan faqat yomonlikni ko'rinadigan bir yomon nafsga aylanib qoladi. Agar ana shu darajaga yetsa odam, bu o'zi halokat eshigiga kirgan bo'ladi. U tamom bu odam endi, ya'ni yuqoriga chiqib ketib qolibmiz, yani, mayli, muhim zarar yo'q. Ha, ko'p odamlar aytayaptiki, mana shunaqangi qabohatni qabohat hisoblamay qo'yganiga qo'shimcha endi mana fahshni birovlarga ziynatlaydi, zulmni birovlarga ziynatlaydi, maqtaydi, unga chaqiradi, targ'ib qiladi va uni hosil qilishga harakat qiladi. Shuning uchun ham dayyus Allohni eng iflos mahluqi deyilgan. Dayyus. Dayyus degani rashkiy. Chunki u o'zi qilgan yetmagandek boshqalarni ham shunga targ'ib qilyapti-da u, qo'yib berib. Uni aytamiz, o'sha dayyus kim desa, mana ahli oilasini, boshqani harom harishdan qizg'inmaydigan odam. Jannat unga harom deyilgan shuning uchun. Chunki u uyda o'zi shunaqa qilgan yetmagandek qizini, xotinini, opasini, singlisini boshqalar qarab unga, boshqalar ham u bilan shunaqa ish qilishligiga ham rozi bo'lyapti-da u. Shuning uchun ham ana jannat unga harom deyilgan. Zulm, tajovuzni boshqaga halollab berayotgan odamlar ham xuddi shunday.
qilaver deganday qilib halollab bersa, bu ham eng iflos odamlar deyiladi. Boshqalarda shunga ziynatlaydiganlar, boshqalarga ya'ni. Bularda bunga undagan narsa nima? Rashk ekanligi. Rashk deganda biz tortishmaylik. Faqat haligi er-xotin o'rtasidagi rashk emas, dinga rashk emas. Aytyapmiz mana salomullar hozirgi kunda Allohning hukmlari poymol bo'lishligi eng oxirgi darajada ularda. Shunga shunchami deylar? Rashk yo'q dinga. Yuragida o'ti yo'q. Rasululloh so'kilinsa rashk qilmaydi. Onalar so'kilinsa rashk qilmaydi. Eng oxirgi darajada. Ana shu g'ayrati kamligi uni shunga undaydi. Ya'ni rashk. Mana bu seni, demak, senga dalilki, dinning asosi rashk. Yuragida odam o't bo'lishi ya'ni rashk degani. Kimda agar rashki bo'lmasa yuragida, ya'ni o'ti bo'lmasa, dini yo'q u odam. Rashk chunki qalbni qizitadi. Va keyin unga javorihlar qiziydi. Ya'ni o't kiradi-da odamga, qalbiga o't kirgandan keyin a'zolariga ham o't kiradi. Keyin yomonlik fahshlarni daf qiladi o'zidan ham odam ya'ni. Va rashksizlik bo'lsa, qalbni o'ldiradi. Natijada a'zolar ham o'ladi. Ya'ni qalb o'lgandan keyin a'zolardan ham bir hali o't bo'lmaydi-da. Masalan, gaplarda odamni gapida bunday o't qolmaydi. Ya'ni qiziqligi qolmaydi gapida odamni. Yuragida o't yo'q bo'lganda shunaqa bo'ladi ya'ni yoki hatto harakatida, o'zini tutishligida o't bo'lmaydi yuragida. A'zolar o'ladi chunki qalb o'lganligidan. Odamda uni albatta keyin daf qilishi qolmay ketadi. Ya'ni bir narsamni rashki kelib daf qilish, o'zini o'zimda bir himoya qilish, bu narsa qolmay ketadi odamda. Qalbdagi rashkning misoli kasallikni daf qilayotgan quvvat misolidir kasallikka kurashadigan. Ya'ni immunitet. Masalan, odamni badanida immunitet qancha kuchli bo'lsa, mana viruslar, shunaqa bakteriyalarda shuncha odamga yuqtirmaydi-ku. Yuqqanini ham o'ldirib yuboraveradi. Aytmoqchiki, qalbda rashk bo'lsa ham yuqoridagi daqa masiyatlar ana shuni o'ldirib yuboraveradi. Harom harishni, fahsh munkar, zulmni qalbdagi rashk, ya'ni iymon immuniteti bo'ladi-da u odam o'ldirib yuboraveradi. Xuddiki badan immuniteti yuqoridagi nimalarni, bakteriyalarni o'ldirib yuborgandek. Agar odamda qalbidan shunaqa quvvat, ya'ni rashk ketsa, keyin haligidagi dardlar o'rnini shundoq ochiq holda topadi. Aytmoqchiki, mana odamda immunitet yo'qolsa, hamma kasal yopishaveradi keyin bunga. Mana spid shunaqa narsa, to'g'rimi? Immunitetni o'ldiradi. Keyin hammasi yopishaveradi keyin. Xuddi shunga o'xshab odamni qalbida ham agar rashk bo'lmasa, iymoniy rashk, dinga g'ayrat. Odamga hamma musibat kelaveradi keyin. Musibat degan masiyat. Hamma masiyat oson unga, chunki yuragida uni daf qiladigan o't yo'q. Daf qiluvchi topmaydi. Va o'rnashib qolaveradi kelib deyapti. Hamma munkar fahshlar. Qarabsizki halok bo'ladi bu odam. Yuqoridagi immuniteti tanqis bo'lgan odam qanday halok bo'lsa, hamma balo kelib yopishaveradi unga. Qalbida rashk o'ti zaif odamga ham hamma masiyat kelib yopishaveradi, oxir bo'ladi halok qiladi. Buning misoli ho'kizning shoxiga o'xshaydi. Ho'kiz shoxi bilan o'zini himoya qiladi, to'g'rimi? Bolalarini himoya qiladi. Mana qarasangiz, xususan Afrika hayotlarida bechora ho'kizlarda shoxi bo'lmasa shirlar yib tashlaydi uni. O'sha shoxi bilan o'zini bolasini himoya qiladi. Yovvoyi hayvonlar. Endi o'sha shoxi sinib qolsa, dushman unga tama qila boshlaydi. Shoxi yo'q-da uni. Xuddi shunga o'xshab demoqchi, qalbdagi iymon o'ti, rashki ma'siyatni daf qiladigan insonning qalbdagi shoxi. Agar o'sha o't qalbni sinib qolsa, hamma ma'siyat unga hujum qilaveradi kelib. U inson hech qanaqangi, ya'ni qarshiligi qolmay qoladi unda. Bu ajoyib taqqoslashda bu mana voqelik bilan o'sha qalb hayotini. Chunki biz aytyapmiz o'zi, u butun olamni yaratgan zot bitta o'zi. Qonunlar bir xil ya'ni. Mikroskopik qalb hayoti deysizmi, katta bir teleskopdagi koinot hayoti deysizmi, hammasida mana o'xshashlik bor shunaqa. Keyingi fasl qisqaroq ekan, o'qib qo'yamiz shuni ham. Yana o'sha gunohning uqubatlaridan biri. Xullas nima bo'ldi hozir biz o'qigan mavzuimizni xulosa qilishimiz kerak. Gunoh ana shunaqa qalbda rashk o'tini o'ldirib qo'yadi. Immunitetini ya'ni qalbda. Shundan keyin hamma gunoh kelib qalbga yopishaveradigan bo'lib qoladi. Va Alloh yomon ko'radi gunohli odamni. Yana bir shunaqangi gunohning jazolaridan biri hayo ketishi odamdan. Ya'ni uyalmay qo'yadi sizdan. Men yuqoridagiga o'xshash bir bob. Hayo ham qalbning hayotining moddasi u. Hamma yaxshilikni asosi hayo. Uni ketishligi hamma yaxshilikni ketishligiga olib keladi. Ya'ni odam uyalmay qo'ysa bilgan qilaveradi. Hamma narsa. Shuning uchun bir narsani tushunib turing. Odamni agar gunoh qilayotgan paytda tovosangiz, uyalmay qo'yadigan darajaga olib bormang uni. Ya'ni, masalan, agar olib chiqib internetlarda hamma yerda shamanda qo'ysangiz, endi bo'ldi, hech narsa uyalmaydi. Endi qilaveradi. Avval uni uyaltirib, izza qilib, gunohdan to'xtatish mumkin edi, endi bo'lmaydi.
Bo'ldi shamanda bu bo'ldi. Masalan, ba'zi odamlarni mana hozir aytamiz-ku. Qizlar qanaqa fohish bo'lib ketadi? Qanaqa qizlar fohish bo'lib ketadi? Tikt yigitlar ularni hamma rasmini tarqatavoradi. Hamma bilan gaplashganda ovozlarini tarqatavoradi. Keyin dadasi oq qilgan, akasi uydan uni tepib haydab yorgan. Keyin nima qiladi? Bo'ldi, yo'qotadigan narsasi qolmadi, yo'laydigan odami qolmadi. Fohishalik qilaverib bo'ldi endi. Ana shunaqa qilib ko'ryapsizmi? Odamlar o'zlaricha noto'g'ri rashk bilan odamlarda mana ayollarda ana shunaqa fohisha qilyapti. Uyalmay qo'yadi kimdan keyin. Gaplashaveradi, hammasi qilaveradi. Bular bu bo'lgan. Shuning uchun aytayapmiz, odamda hayo qolish kerak. Uni o'sha hayosizligiga olib bormang, shamanda qilganing. Mana sahih hadisda keladi, al-haya ukhayrun kulluh deganlar. Hayo hammasi yaxshilik deganlar. Chunki odam Allohdan qo'rqib bir ishni tark qilmasa, uyalgandan tark qiladi-chi bu bo'lganda. Mana aytganlar mana. Avvalgi payg'ambarlardan odamlarga yetgan so'zlarning biri agar uyalmasang bilganingni qilaver degan so'z. Mana bunda ikki xil tafsir bor deydilar. Birinchisi, bu qo'rqitish, ogohlantirish. Ya'ni bilganingni qilaver, ko'zing ko'rsataman deganida. Qilaver degan ruxsat emas bu. Ma'nosi ya'ni kim agar uyalmay qo'ysa, xohlaganini qilaversin, qabohatlarni degan ma'no bor. Ya'ni jazosini oladi. Agarda uni o'sha tark qilishlikka undaydigan narsa hayo bo'lsa. Aytayotganki, chunki uni tark qilishlikka hayo undardi odam. Uni tark qilishlikka hayo undardi. Hayo bo'lganda bilgan qilaveradi odam. Agar odamda hayo bo'lmasa, u qabohatlardan uni to'saydigan, u odam qabohatlarni qilaveradi. Bu Abu Ubaydning tafsiri ekan, shu hadisga bergan. Ya'ni, demak, xullas ma'nosi nima bo'ldi birinchisi? Agar uyalmasang bilganingni qilaver degani, agar hayoying ketsa, hamma narsani qiladigan bo'lib ketasan. Hech kimdan uyalmay qo'yasan degan ma'no bor. Ikkinchisi, agar bir fe'l o'zi Allohdan uyalinadigan fe'l bo'lmasa qilaver. Ya'ni fatvo so'rab o'tirma. O'zing o'yla, seni birov ko'rib qolsa yoki Alloh shu ishni qilayotganingda seni bir yomon ko'rishligidan uyalasanmi yo'qmi? Uyalmasang, bilginki u savob, uni qilaver. Yani, muboh. Uyalasanmi, bilginki u harom. Misol aytamiz shu yerda. Masalan, kim birinchi marta sigaret chekishda, nos chekishda ota-onasini oldida qiladi shu ishni. Uyaladi, to'g'rimi? Hech kim ota-onasini oldida qilmaydi, yaxshilik qiladi. Tualetlarga kirib sigaret chekadi mana bolalar. Maktablarda borib sigaret chekib keladi. Uyaladi. Ha, demak, uyalayaptimi? Harom bu. Uyalmasang, masalan, birov ota-onasini oldida suv ichishdan uyalmaydi-ku. To'g'rimi? Ha, ana u boq qilaver degan. Uyatlik bo'lmasa qilaver, u muboh bo'ladi degan. Xuddi shunday masalan. Inson xotini bilan qo'shiladi. Shunda endi uyaladimi birodan? Yoki masalan Allohdan uyaladimi xotini bilan qo'shilgani? Yo'q. Ha, endi demak, boshqa bilan qilayotganda shu ishni uyaladimi? Biroq bilib qolishidan yoki Alloh shuni ko'rib turganligini his qilsa uyaladi. Ha, demak, mana shu hayo harom degan. Uyalmasang qilaver, demak bu muboh. Uyalasanmi bilginki u nima? Uyalinadigan ish bo'lsa u harom degan. وإنما الذي ينبغي تركه ما يستحي منه من الله يعني ترك qilinish lozim bo'lgan narsa nima edi uni qilganda Allohdan uyalinadigan narsa ana shuni tark qilish kerak bu Imom Ahmad tafsir ekan hadisga bu ikkinchi tafsir bu birini quvvatli tafsirlash qanaqangi bu yerda qarshilik yo'q bo'lgan demak birinchi ko'rinishda xullas bu tahdid bo'lyapti ya'ni masalan bilganlarni qiladigan oyatlar bor Qur'onda ijozat emas u qo'rqitish ko'zing ko'rsatiladi degan jahannamga tushasan shunga o'xshab uyalmasang bilganingni qilaver degan ham xuddi shunga o'xshaydi. Ikkinchi tafsirga ko'ra haqiqiy mubohlik izn berilyapti. Ya'ni uyalinadigan ish bo'lmasa qilaver o'zini. Endi bu yerda ham lekin o'sha sog'lom qalblarda-da. Masalan kofirlar jamiyatida o'zini odam uyalmay qo'ygan odamlar. Bu sog'lom qalblarda bunday bir fitrati buzilmagan odamlarda. Endi aytilinsa-ki, ikkita ma'noga ham olinishligiga bir yo'l bormi desa aytamizki, yo'q deyapti. Ikkita ma'noga birdan olmaydi-da, ya'ni bir-biriga teskari emas. Ikkita ma'noga birdan olmaydi. Wala ala qawli man yahmilu al-mushtarak ala jami'i ma'ani. Mushtarak ismni hamma ma'nosiga olsa bo'ladi deganlarni so'ziga ko'ra ham buni hozir olmaydi. Ya'ni ba'zi ulamolar mushtarak ismlarida 2 ta 3 ta ma'noga ishlaydigan ismlar. 2 ta 3 ta ma'nosiga ham ishlatsa bo'laveradi deydi-da. Usul fiqhda o'tganmiz-ku mushtarak bobini. Lekin mana bu yerda aytayaptiki, buni ikkala ma'noga ham olmaydi, birdaniga deyapti. Bittasini olishimiz kerak deyapti. Chunki mubohlik bilan qo'rqitish o'rtasida ziddiyat bor-ku. Ya'ni biz ikki xil tafsir degan shu ikki xil tafsir berildi-ku, bittasi muboh qilish, bittasi nima qo'rqitish. Qanaqa qilasan jamla bular? Ham muboh ham qo'rqitamiz deb bo'lmaydi-ku yani. Bitta ma'noni birini e'tibordan boshqa ma'no kelib chiqadi desak to'g'riroq bo'ladi.
Yani mesela Allah'tan uyalmaydigan iş bo'lmasa qilavergin. Bo'lmasa qo'rqqin deganida. Bitta ma'noni aytish, ikkinchi ma'noni keltirib chiqaradi, lekin bir vaqt o'zi ikkita ma'noga ham hadisni olib amal sharhlashlikda, ya'ni imkon yo'q deyapti. Biz bir narsani tushundik. Bu ikkita ma'noni bittasigina to'g'ri deyotgani yo'q. Ikkalasi ham to'g'ri. Lekin ikkalasini ham tushunamiz bir vaqt o'zida deyish qiyin deyapti, ya'ni balki bittasini taqozo qiladi ular. Xullas maqsad bunaqangi darajada muhim narsa emas. Gunohlar hayoni odamda zaiflashtiradi. Ya'ni uyatchanglik yo'qolib ketadi odam. Gohda undan mutlaqo chiqib ham ketadi kerak bo'lsa. Ya'ni hayo. Gohda odamlar uning yomon holatini bilib qolishidan ta'sirlanmay ham qo'yadi. Aytaverdi deydi. Gunoh qilatdi, masalan, sharmanda qilmasangiz qilaver deydi. Uyalmay ham qo'yadi ularda. Va odamlar undan xabar topib qolishligidan ham uyalmay qo'yadi. Hatto ba'zilar ularni o'zini holatini xabar berib qilgan qabohatlarini gapirib ham yuradi kelibsi deb yo'lmay qo'ygandan. Bunga uni undagan narsa uyatdan chiqib ketganligi bu. Chunki banda agar ana shu holatga yetsa, uning tuzalishligiga umid qolmaydi. Chunki Allohdan qo'rqmay qo'yganga yarasha odamlardan ham yo'lmay qo'ydi. Nima bilan qo'rqitasiz uni? Masalan, Allohdan qo'rqmay qo'ygan odamlar bilan qo'rqitasiz. Ha, endi ona shu odam bilib qolsa yomon bo'ladi, otang bilsa yomon bo'ladi, onang bilsa yomon bo'ladi. Endi odamlardan qo'rqmay qo'ysa, endi nima qilasiz? Tuzalmaydi bunaqa odam. Mana arablarda bir she'r bor ekan. Iblis o'zining yuzini, quvonchini ko'rsa, unga marhabo derkan. Baraka topmaydigan odamga meni jonim fido derkan. Endi nima degani bu? Yuzini quvonchi bo'lgan odamni ko'rsa iblis degani, ya'ni uyatsizdi. Iblis bitta uyatsizni ko'rsa, "Ey marhabo, kel, kel" derkan-da unga qarab. Sen zo'r odamsan deb unga hali baraka topmaydigan odamga jonim fido derkan. Ya'ni uyatsiz odam baraka topmaydi. Tuzalmaydi degan ya'ni. Hayo chunki o'zi hayotdan olingan. Ya'ni hayosi bor odamda hayot bor hali. Hayosi yo'q odamda hayot yo'q. Ya'ni qalbida. Hayot yo'qolib ketdi, hayo yo'qolib ketsa bitta odamning qalbida. U qalb o'lib bo'ldi ya'ni. Hayot yo'qoldi unda. Rashk yo'qligi ham bu ikkala tomondan kelib chiqadi o'zi. Ya'ni hayosizlikni keltirib chiqaradi. Rashk yo'qligi ham. Va kull minhuma yastad'il akhar deb. Har biri boshqasini chaqiradi. Ya'ni hayo bo'lsa rashkni, rashk bo'lsa hayoni. Hammasi bir-birini chaqiradi ular. Bir-birini shitob bilan izlaydi. Ya'ni hayo bo'lsa rashk keladi ortidan, rashk kelsa hayo keladi. Masalanda bir odam, hatto bizda mana johil jamiyatda ham qarasangiz ham, opasi yoki singlisi fohisha bo'lib ketganini eshitsa oqqoramı? Bilasizmi, mana rashk uyaladi-yu u narsadan, to'g'rimi? Orib keladi, nomus keladi. Ana shu uyat nomusi uni rashkka undaydi mana. Shuni aytayapti-da, rashk bor joyda hayo o'z-o'zidan paydo bo'ladi. Hayo bor joyda rashk o'z-o'zidan paydo bo'ladi. Kim Allohdan haqqoniy hayo qilsa, ma'siyat paytida Alloh banda unga yo'liqqan kunda unga azob berishdan ham hayo qiladi. Siz Allohdan ma'siyat qilishdan hayo qiling, Alloh sizni azoblashdan hayo qiladi unga yo'liqqan kuningizda. Kim ma'siyat paytida Allohdan uyalmay qo'ysa, Alloh ham uni jazolashdan uyalmaydi. Har kim borchilik qildasangiz ham, axir sen rahmli eding-ku, rahmating g'azabingdan ustundiku, sen kechirimli eding-ku desangiz ham, sen ham hayosizding-ku deyiladi. Sen ham hayosizding. Jazo amalda o'z jinsidan keladi. Shunda to'xtaymiz. Xullas ikkita fasl bo'ldi. Birinchisi rashk, ikkinchisi hayo haqida. Gunoh ana shu ikkala sifatda ham yo'q bo'lib ketishligiga olib kelar ekan. Bu esa insonni halokatiga sabab bo'ladi. Keyingi faslda yana bu gunohning jazolari hali davom etadi. Qalbda Rob taoloni buyuklashlikni zaiflashtiradi. Ya'ni gunoh. Keyingi darsda shu yerda davom ettiramiz. Alloh a'lam.